Gapirib o'tilgan mavzularni mustahkamlash maqsadida "Yashiringan so'z" degan ajoyib bir metoddan foydalanamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, har bitta qatorimiz uchun maxsus harflar berilgan. Mana shu harflar ichida esa so'zlar yashiringan. Ana shu harflar qatnashgan so'zlarni topib, demak, o'zingizni qatoringizga yozasiz, ko'ramiz natijalarni. Vaqtimiz tugagan paytda, demak, nechta so'z va xatosiz yozganingizga qarab turib, g'olib qatorni aniqlaymiz. Tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, boshladik. Demak, tayyor bo'lsak, har bitta qatordan bittadan o'quvchi chiqib yozishni boshlaymiz. Ketdik, boshladik. Chiroyli va xatosiz yozishga harakat qilamiz. Ketdik. Keyingi o'quvchi tayyorlanib tursin, tez chiqamiz. Yaxshi. Keyingi o'quvchi, qani? Bo'la qoling, yaxshi. Keyingi o'quvchilar. Xo'p, yaxshi, keyingi o'quvchi. Davom etamiz, qani bo'la qoling. Diqqatimizni doskaga qaratamiz va natijalarga qaraymiz. Birinchi qatorimiz yashiringan so'zlarni, demak, 14 tasini to'g'ri yozishibdi. Ikkinchi qatorimiz ham 14 ta so'zni yozishgan. Uchinchi qatorimiz esa to'g'ri yozishgan, faqat 9 ta so'zni yozishibdi. Demak, o'zidan ma'lumki, birinchi va ikkinchi qatorlarimiz 14 ta so'zni yozishib, g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Qanday?